Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. 4 этаж дом imizni ikkinchi etajida ikki xonamiz под ключ holatda sotib olib qo'ydim. Lokatsiyaga e'tibor beramiz. Bu yon tarafdan kelsangizlar, Olimpiya stadion tarafdan kelasizlar. Bu yon tarafimizda Darital Urdu instituti ham yaqin. Bu yon tarafimizda Navro'z institutimiz ham, Rayhon bozor ham chiqasizlar. Памятник ko'cha berimiz. Yurtdoshlar, shu yerda joyni ko'rib chiqamiz. Ammo oxirgi layk qo'yib bilan biz ham поддержка turinglar, birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Yurtdoshlar, ikkinchi etajga yetib keldik. 4 этаж дом imizni ikkinchi etajida ikki xonamiz под ключ holatda sotib olib qo'yilgan. Har etajimizda yana 4 xonadon bo'ladi. O'ng qo'limizdagi joyni yurib chiqamiz esa. Eshigimiz ham yana sifatli eshikdan qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Kelganimizda yana koridor. Hamma yerimiz обой dan chiqib turibdi. Под ключ holatda uyimiz. To'g'ri kelib yashaladigan do'shalib ham turibdi yana. Bu yoqda ikki xonasi. Berimizda санузел, кухня bo'ladi. Va girish qismi yana. Birinchi chetdan tushirib boramiz. Потолок larimiz натяжной. Обой larimiz ham yana sifatli обой lardan urilgan. Pastamiz ham do'shab turibdi. Bu yerimizda санузел imiz yana. Санузел imiz ham уголок formalar qo'yilgan. Кругловой kafel, потолок larimiz ham yana plastik. Eshiklarimiz haydagi eshikdan qo'yilgan. Bu yerda yana кухня miz. Кухня miz обой dan chiqib turibdi. Bu yerda gaz to'shish, suv to'shish hammasi tayyor. Отопление miz bu yerga o'rnatilgan. Aynalarimiz akvayna. Подоконник lar ham qo'yilgan. Потолок larimiz oklangan. Ikkinchi etajda bu yerda Narxoz instituti yaqin, Urdu instituti ham yaqin, o'rtalikda joylashgan. Bu yerda yana ulli zal joyimiz. Bu yonimizda yana balkonimiz bor. Balkonimizni shunaqa qo'yibdilar. Registrlar tashlab oynani. Потолок larimiz натяжной. Bu yoqda спальня miz. Спальня miz ham yana обой dan chiqib turibdi. Ko'rib turganingizdek, потолок larimiz натяжной, lyustralarga ega. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, 340 million so'm. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.